Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana Xudo xolasa bugun bugun 2025-yil 5-martni. Mana biz Qozog'istonda ketyapmiz. Har xil blogerlarni ko'rib odamlar qor deb qo'qib chiqishmayapti mashinalarga. U blogerlar ko'rsatayotgan qorlar u boshqa yo'llarda, u Rossiyaga ketadigan yo'llarda emas, u boshqa joylarda yog'adi unaqa qorlar. Mana pasajirlar hech qanaqa qor borsiz ketyapmizmi? Mana o'zingizlar aytinglar. Aka, nima deysiz? Keladan qor yo'q. Yaxshi ketyapsizlarmi? Nima deysizlar sizlar ko'rib kuzatib turgan odamlarga? Haligi voditelimiz deb turib, haligina avtobuslarga chiqarishib o'ryapti-da, bolalar. Shuning uchun bizga ham ishonishmayapti dashi. Mana biz hozir telefon nomerlarimizni og'zaki ham aytamiz, nomerlarimizni yozib ham qo'yamiz. Hamma yo'q cho'tkiymi akalar, mana Rossiyaga uje qolsa bir 200 kilometrlar qoldi mana. Oz qoldi mana kelyapmiz. Xudo xolasa hamma tinch, sog' salomat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, aloqaga chiqinglar. Qanaqa turdagi yuk odam pochta bo'lsa O'zbekistonga ketadigan. Kazan, Moskva, Peterdan aloqaga chiqinglar, sizlarni xizmatinglardamiz. Like, podilisa bosinglar. Sizlarga kerak emas bo'lsa ham birorta siz taniydigan yaqinlaringizga yuborib qo'yasizlar. Mana shu videoda sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, duoda bo'lib turasizlar. Aziz vatandoshlar, +7 937 605 11 11 WhatsApp, Telegram hamma yo'q bor.